Assalomu alaykum O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Xabaringiz bor, 2022-2026 yillarga O'zbekistonda innovatsion rivojlanish strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi davlatimiz rahbarining farmoni qabul qilindi. Ana shu farmon asosida juda katta bir innovatsion yondashuvlar ko'rsatilyapti. Mana shu yondashuvlarning tahliliga e'tibor qaratadigan bo'lsak, innovatsion faoliyat subyektlari soni 613 tadan 2250 taga yetkazish ko'rsatilyapti. Aynan innovatsion tadbirkorlik natijasi yaratiladigan yangi ish o'rinlari soni 4 barobarga, mana shu infratuzilma subyektlari soni esa 3 barobarga ortishi ko'rsatilyapti. Umuman mana shu paralarda amalga oshiriladigan islohotlar, umuman bosqichma-bosqich hayotga tatbiq etiladigan bir loyihalar haqida so'z yuritish maqsadida bugun sizlarga Innovatsion rivojlanish vazirligining boshqarma boshlig'i Jamoliddin Boboxonim taklif qilganmiz. Jamoliddin aka, dasturimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Jamoliddin aka, qabul qilingan innovatsion rivojlanish strategiyasi qay darajada bir mamlakatimizning taraqqiyotiga bir xizmat qiladi? Shular haqida bir so'z yuritaylik. Davlatimiz rahbari innovatsion rivojlanish strategiyasini bizga belgilab berdilar. Asosiy omillardan biri bu inson qadri ham yani qamrab olgan innovatsion rivojlanish strategiyasi 22-26 yillardagi bu asosiy ko'rsatkichi biza GII'da mana 2015 yilda 122 o'rinda edik, 2020 yilda 93 o'rinda va 21 yilda 86 o'rinda. 2026 yilga belgilab qo'yilgan bizaga 56 o'rinda bo'lishimiz kerak. Buni hammasini amalga oshirish uchun bu inson qadriga yo'naltirilgan deganim innovatsiya bu yangilik emas, mana ko'plar aldashadi. Innovatsiya yaratilgan yangilik agar joriy etilib ketidan iqtisodiy yoki ijtimoiy manfaat olib kelsa, ana o'shanda innovatsiya bo'ladi. Ya'ni sizning og'iringizni yengil qilinsa bu. Asosiy innovatsion strategiyasi 22-26 bu o'ziga ham hududlarni qamrab olgan, ham tarmoq korxonalarini qamrab olgan, ham oliy ta'lim muassasalarini va ilmiy tashkilotlarni qamrab olgan. Hammasi chambarchas bog'liq bo'lib integratsiya bo'lsa, shunga yetib boramiz. Innovatsion strategiyasida mana juda katta ahamiyat berilgan bu tarmoq korxonalariga, tarmoq korxonalari driver loyihalariga, hududlarimizda amalga oshirayotgan ishlar, yangi ishchi o'rinlar, buni hamma amalga oshiriladigan bo'lsak, xalqimizning manfaati yotibdi. Hozirgi kunda. Keling, mana shu strategiyani bir asosiy yo'nalishlariga to'xtalaylik. Mana shu yo'nalishlarda qay darajada bir maqsadlar qamrab olingan? Marhamat. Strategiyaning asosiy yo'nalishlari bu o'sha aytib o'tganimdek, bu tarmoq korxonalari. Bu birinchisi. Misol uchun mana agar oladigan bo'lsa, tarmoq korxonalarida umuman tarmoqlarda 265 ta loyiha amalga oshirish kerak. Jami 6.6 trillion so'mlik loyihalar. Bunda 34 ta spin-off kompaniyalar ham mavjud. Bundan tashqari innovatsion hududlarni o'zida hozirgi kunda 224 ta loyiha, 206 milliard so'mlik loyihalar amalga oshirish kerak. Bu hammasini loyihalarni amalga oshirilganda yangi ish o'rinlar, yangi innovatsion mahsulotlar va yangi innovatsion xizmatlarni yaratilishi asosiy mohiyati. Bundan tashqari misol uchun hududlarda driver loyihalar bor. Bular 176 ta driver loyihalari bor. Tarmoqlarning driver loyihalari bu 33 trillion so'mni tashkil etadi va 176 ta driver loyihalar. Bu driver loyihalar ertaga nimani beradi? Bu eksportbop va import o'rnini bosuvchi yangi mahsulotlarni ishlab chiqarish va O'zbekiston bozorini rivojlantirish, ya'ni o'zimizni o'rnimizni nafaqat o'zbek yurtimizni ichida, balki o'zimizni tashqarida ham ko'rsatish, o'zimizni ishlab chiqarishda va yana bir marta o'sha hamma shu loyihalarni amalga oshirilishi, bu hudud bormi, tarmoq bormi, ilmiy tashkilotlar bormi, OTMlar bormi, hammasi bir-biriga uzuy bog'liq bo'lib turib, integratsiya bo'lganda bu o'sha GII maqsadiga, asosiy maqsadimiz shu GII'ga kirib, shu Global Innovation Indexda shu yuqori o'rinni top 50 ga 2030 gacha top 50 ga kirishi olib keladi. Jamoliddinga keling, mana shu hududlardagi innovatsion bir tumanlarni misolda bir tahlil qiladigan bo'lsak, buni bir innovatsion hudud deb e'tirof etyapmiz. Mana shu innovatsion hududlar soni bugun kengayib boryapti. Avvalgi innovatsion hududlarda bir qanday natija ko'rdik? Qay darajada bir driver sohalari aniqlandi? Endi navbatdagi o'sha innovatsion hududlarni kengayishi, mana shu jarayonlarni qay darajada bir yangi bosqichga olib chiqa oladi? Bu bosqich qay darajada mamlakatimiz iqtisodiyotiga bir sanoatni rivojlantirishga, innovatsion bir yangiliklar olamshumulini bir ko'rishimizga turtki bera oladi. Mana hozir misol uchun innovatsion hudud deganimizda, oldin mana 13 innovatsion hududimiz bor edi o'zimizni va 13 hududimiz hozir 26 innovatsion hududga aylantirdi. Bundan tashqari Toshkent shahrining Olmazor tumani va Mirzo Ulug'bek tumanlari ham innovatsion hududga aylantirish strategiya bo'yicha belgilab berildi. O'sha innovatsion hududlarimizda bundan tashqari zam hokim innovatsiyalar bo'yicha zam hokim ham joriy etildi. Umuman innovatsion hududlarning asosiy bu maqsadi bu yangi innovatsion, ya'ni o'sha chetki hududlarda ham yangi innovatsion mahsulotlarni ishlab chiqarish, bundan tashqari yangi xizmatlarni ishlab chiqarish va yangi ishchi o'rin, bu oddiy ishchi o'rin emas, yuqori texnologik, ya'ni o'zini aqli, zakovati
ishlatadigan yangi innovatsion ishchi o'rinlarini yaratish asosiy maqsadimiz. Mana innovatsion rivojlanish strategiyasida 224 ta hududlarda 224 ta loyiha belgilab berilgan. 206 milliard so'mlik. Buning ichida u davlat byudjetidan, mahalliy byudjetdan, tadbirkorlarning o'z mablag'idan ham ko'rsatilgan bu yerda. Bu asosiy bu loyihalarni amalga oshirilsa, mana siz aytib o'tdingiz, bu tajribani 21 yildan boshlagan edik. Mana hozir misol uchun agar bir misol Navoiy viloyatining Karmana tumanini olib o'tadigan bo'lsa, shu yerda bitta loyiha amalga oshirilgan Karmana tuman yoshlarini internet orqali pul topishga o'rgatish. Misol uchun bitta loyihasi shu loyihani o'zida pulsiz o'qigan yoshlar 850 dan oshiq. Ahamiyat berishingizni so'rayman va pul ishlashni boshlaganlar 400 dan oshiq. Kork platformasi orqali o'zi zakazlarni olib va shu pulni ishlashni boshladi. Hozirgi kunda misol uchun 15, 16, 30 yoshargacha 35 yoshlar ham bor. Hammasi misol uchun hozirda yo ishsiz o'tiruvdi yoki uyda o'tiruvdi yoki bir boshqa misol uchun hozirgi kunda 400 dan ortig'i muvaffaqiyatli pul topishni boshlab, hozirgi shu o'zi freelancerlik deymiz. Freelancerlik faoliyatini amalga oshirilyapti. Misol uchun ikkinchi misol uchun misol keltirishimiz mumkin. Mana bilasiz o'zi nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda ichimlik suvi umuman juda katta muammo. Mana hozirgi mana bitta ishlab chiqarish loyihasini amalga oshirganmiz Karmana tumanida va Buxoro viloyatining Romitan tumanida innovatsion filtrlar, ya'ni osmos filtrlarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yganmiz. Hozirda misol uchun shu korxonalarni o'zi 3 milliarddan ziyod mahsulot ishlab chiqarib sotgan, 20 dan ortiq yangi ishchi o'rinlar yaratilgan va hozirgi kunda mana bevosita 20 kunda birinchi eksport mahsulotimiz Qozog'istonga chiqib ketadi. Innovatsion hududlarda 100 dan ortiq loyihalar amalga oshirilyapti va faoliyat yo'lga qo'yilyapti shu yildan. Va bundan tashqari shu aytib o'tganimdek 224 ta loyiha belgilangan. Shu hammasi ish faoliyati yo'lga qo'yilib, boshqa amalga oshirilsa, yangi mahsulotlarni, yangi xizmatlar yaratiladi. Rahmat Jamoliddin, men yaqinda Nukus tumanida bo'ldim. Nukus tumanida ham aynan innovatsion hudud sifatida bir e'tirof etarli juda katta bir loyihalar amalga oshirilgan ekan. Bu hudud aynan Qoraqalpog'istonda bir an'analariga, bir qadriyatlarga aylanib ketgan baliqchilikni rivojlantirishga qaratilgan bir loyihalar bilan ahamiyatli ekan. U yerda eng bir e'tirof etarli jihat nafaqat o'sha baliqchilikni rivojlantirish, balkim baliq yemlarini ishlab chiqarish bugun mamlakatimiz uchun yaxshigina bir muammoga aylangan ekan. Mana shu muammoni hal qilish borasida ham yaxshigina bir innovatsion loyihalarni ko'rdim. Shunga o'xshagan qanday bir ko'p yillardan beri mamlakatimiz iqtisodiyotini yoki sanoatini yoki bo'lmasa xalq xo'jaligini qiynab kelayotgan bir muammolarga barham berish borasidagi bir loyihalar o'rin olgan. Nukus tumanida shu baliq yemini ishlab chiqarish loyihasi yo'lga qo'yilmoqda hozirgi kunda, lekin bundan tashqari chorva mollarida ham juda katta bir biz duch kelamiz muammosiga, yem muammosiga. Shuni ham hal qilish rejasida misol uchun biz yo'lga qo'yganimiz Qashqadaryo viloyatining Nishon tumanida shu yem ishlab chiqarish, yantoqdan va bedan hammasidan bir 8 xil o'simlikni qo'shib turib yem ishlab chiqarish. Bu bundan tashqari Buxoroda ham yo'lga qo'yilyapti hozir buni yemi va umuman shu hududni muammosiga qarab va umuman hudud nimaga yo'naltirilgan, qaysi driver yo'nalishga yo'naltirilgan bo'lsa, bekorga o'sha Nishonni aytib o'tmadim. O'zingiz bilasiz juda chorvoni ko'p bir miqdori o'sha Qashqadaryo viloyatida bar joylashgan. Shuni ham oldini olish maqsadida shu loyihani amalga oshiryapmiz. Asosiy kichkina loyihalarni amalga oshiryapmiz. Nimaga? Ertaga bularni hammasi o'sha rivojlanib katta bo'lgani bu keyin tarmoq tomonidan qabul qilinib olinadi. Nimaga? Misol uchun mana Pinatsitoz bekorga aytganim yo'q. Agar loyiha o'zini muvaffaqiyatligini ko'rsatsa, uni kengaytirish kerak bo'lsa, biz tarmoqqa yo'naltirib olamiz. Biz shuni boshlab beramiz bir kichkina hajmda. Shuni agar tarmoq talab etiladigan bo'lsa, buni tarmoq u yoqqa rivojlantiradi. Katta ishlab chiqarish qo'yadi. Misol uchun shu yem ham, shu osmos filtrlari ham, bundan tashqari boshqa ishlab chiqarishlar ham hammasi terminologiyamizda spin-off degan bir tushuncha paydo bo'ldi. Bu tushuncha bugun qay darajada mana shu innovatsion rivojlanishda, innovatsion bir yangilanishda, innovatsion loyihalar bir maromiga yetishda bir to'la to'kis bizga bir ko'makchi bo'lyapti. Yaqqolroq bir tushunishga bir turtki beradigan bir jihatlar bilan asoslab bersangiz. 34 ta spin-off kompaniya belgilangan. Bu innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan amalga oshiriladigan spin-off kompaniyalar, lekin bundan tashqari oliy ta'lim vazirligi oliy ta'lim yo'nalishida va ITM ilmiy tashkilotlarning spin-off kompaniyalari tashkil etiladi. O'zi spin-off nima deb agar aytiradigan bo'lsak, spin-off hozirgi kunda misol uchun urug'chilik kompaniyalari, bular ham spin-off bo'ladi. Nimaga? Chunki shu urug'i boshdan yetishtirib beradi. Yetishtirib bergandan keyin kerak bo'lsa shunaqa xizmat qiladiki, borib ekib beradi ham. Shu spin-off bo'ladi. Hozir mana fermerlarimiz ham juda katta muammo, bu sug'orishda ham juda katta muammo. Spin-off shu sug'orish kompaniyalari agar paydo bo'lsa, kerak bo'lsa o'sha borib dalasini
sug'orib berib vaqtida qaysi payt, misol uchun kerak bo'lsa kapillyar rashenyada, boshqasida tomchilatib sug'orish bo'yicha paytida, yo'lida, boshqasida yoki misol uchun o'g'itladi. Juda katta muammo, qaysi paytda o'g'itlaydi, nima qiladi yoki zarar kunandalarga qarshi. Misol uchun shu spin-off kompaniyalarimizni O'zbekiston har bir hududda rivojlantirsak, bu bizaga ertaga iqtisodiy samara olib keladi. Nimaga? Har bir odam o'zining ishini qilish kerak va bu xizmat kompaniyalari ertaga rivojlanib ketsa, bu birinchidan raqobat, ikkinchidan sifatli mahsulotlarni yetishtirishda, umuman spin-offlarni o'zimizda rivojlantirishda. Misol uchun DB Biotech Asia Slovakiya bilan Kanada'nın bir kampanyası, hozirgi kunda mana bizda saraton kasalligini erta aniqlash O'zbekistonda hozirgi kunda antitanachalar orqali hali to'g'ri ravishda yo'lga qo'yilmagan. Shuni hozir biz spin-off kompaniyani O'zbekistonga hozirgi kunda qanaqa bo'yapti? Misol uchun shu analizni oladi. Analizni olgandan keyin qo'shni davlatga jo'natadi. Bu birinchidan pul, ikkinchidan vaqt. O'zingiz bilan saraton kasalligida bu juda katta vaqtingiz ham, har bir kuningiz ham katta bir rol o'ynaydi. O'shaning uchun shu spin-off ham yo'lga qo'ymoqdamiz. 2023 yildan faoliyatini yo'lga boshlaydi. Shu yerda innovatsion rivojlanish strategiyasidan belgilangan bu spin-off kompaniya, ya'ni o'zimizda antitanachalarni yetishtirish va antitanachalar bazasini, ya'ni o'zida saqlaydi. Va ertaga shunaqa imkoniyatni beradiki, o'zimizda shu analizlarni vaqtida qilib, shu tashxisni berish saratonni erta aniqlash antitana quyon antitanachalari orqali. Bular 100 ta, 200 ta, 1000 ta bo'lish kerak. Hududlarda 224 ta, 206 milliardlik loyihalar. Misol uchun, tarmoqlarda 265 ta 6.6 trillionlik loyihalar, bundan 176 ta 33 trillionligi bu driver loyihalari bo'ladi. Bu tarmoqni driver loyihalar. Ertaga o'zimizda misol uchun elektromobil ishlab chiqarish, mana 25 millionlik loyiha, yangi ishlab chiqarish bu tomondan va misol uchun bunda sintetik moylar yoki misol uchun sintetik bo'yoqlar, boshqa hammasini bir agar biz tahlil qiladigan bo'lsa, yoki OTM'larda misol uchun OTM'larda 535 ta loyiha bo'lib turib, 483 milliarddan ortiq loyihalar. ITM'larda misol uchun 551 ta loyiha bo'lib, 350 milliarddan ortiq loyihalar amalga oshirilishi belgilangan. Hammasi 22-26 yillar doirasida. Qarang, mana shu loyihalarni hammasini bir tahlilga e'tibor qaratadigan bo'lsak, insonga bir qulaylik yaratadigan, turmush tarzimizda yangi bir loyihalarni hayotga tatbiq etish evaziga umuman bir qulay muhitni yaratishni ko'zda tutadigan va qolaversa, iqtisodiyotimizni rivojlantirish orqali aholining bir farovonligiga qaratilgan bir loyihalar. O'ylaymizki, mana shu loyihalar bir ijrosida bugun bizni tomosha qilayotgan bir ko'plab yoshlarimiz ham bevosita faol bo'lishadi, o'zlarining bir ilmiy ishlanmalari bilan, ilmiy loyihalari bilan, qolaversa bir salohiyati bilan bevosita bir faol ishtirok etishga harakat qilishadi. Aynan mana shunday bir ma'lumotlar bilan bugun dasturimizda ishtirok etganingiz uchun, bizga keng qamrovdagi islohotlar mazmun mohiyatini taqdim qilganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirgan holda ko'rsatuvimizga xush kelibsiz deb qolamiz. Salomat bo'ling. Katta rahmat. O'zbekiston 24 telekanali esa o'z dasturlarini davom ettiradi. Voqealar rivojini bizda tomosha qiling, e'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.